assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim psixolog psixoterapevt shifokor zebin ahmedovaman bolalar uchun va kattalar uchun ham juda ko'p kitoblar muallifiman bugun farzandingiz necha yoshdan maktabga borishi kerak degan mavzuda bir ma'lumot bir sizlarga ko'rsatma berish uchun mana shu videoni yozyapmiz farzand olti yoshdan maktabga borish to'g'rimi yetti yoshdan maktabga borish to'g'rimi degan savolga javob beramiz farzandimiz tug'ildi bir yosh bir yoshda bola nimalarga o'rganadi bir yoshlik bola avval ota onasini tanishni onasi orqali uni atrofidagilar bilan tanishishni o'rganadi ya'ni bu mehrli hissiyotli munosabatlar bolaga kulsangiz kuladi baqirsangiz negadir yig'lab yuboradi bola xuddi televizor kabidir unga mundoq qarasangizda nimani qilsangiz o'shani qaytaradi bir yoshli bola va bola sekin asta gu gu gulab predmetlarni o'rganishni boshlaydi hamma narsani og'ziga soladi yeb ko'radi qo'li bilan ushlab ko'radi ochib ko'radi shkaflarni idishlarni e, qopqog'ini olib e, yopib sindirib ko'radi qisqasi bu bola e, endi mars planetasidan yerga tushib qolib yerni o'rganayotgan bir odamchaga o'xshaydi uch yoshida uch yoshi krizis yo'q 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 men o'zim degan krizis boshlanadi bolaga nima desangiz yo'q deydi bu yaxshimi yomonmi juda ko'p ota onalar bolamiz qaysar bo'lib qoldi injiq bo'lib qoldi deydi aslida esa bola yo'q deyishni o'rganayotgan bo'ladi yo'q deyish orqali bola o'zini hududini aniqlaydi bu meniki yo'q tegma deydi buday qilmayman deydi va o'sha e, qilmayman maniki deyish barobarida de, bola o'z hududini o'z chegaralarini aniqlashni o'rganadi qisqasi bola endi kotarib maktabga e, boradigan paytidagacha e, o'yin o'ynaydi o'yin orqali kattalarni qaytarishni boshlaydi o'ziga o'xshagan bolalar bilan bog'chasida tanishadi ko'cha ku'yda o'ziga o'xshagan bolalar bilan muloqot qilishdi munosabat qilishni o'rganadi va endi akasi maktabga borsa ukasii opasi maktabga borsa bola go'yoki maktabga qiziqish e'lon qilib qo'g'irchoqlari o'yinchoqlari moshinchalari orqada qolib endi o'sha bola daftar kitob ruchkaga yopishib qoladi mana shu paytda ota ona bolani ayniqsa kichkina bilimdonchalar maktabiga olib borib ya'ni почемучка deb ataymiz o'sha joyga olib borganida bola judayam ko'p narsani yodlayotganligini xavflarni hammasini tanishini minglargacha sondi sanay olishini hattoki kichik sonlarni qo'shib ayr ayra olayotganligidan ota ona juda yam xursand bo'lib mening bir iqtidorli o'g'lim iqtidorli qizim tug'ildi buni iqtidorini oyoq osti qilishim kerak emas degan holatda erta maktabga berishga harakat qilishadi bola maktabga tayyormi bola qachonki abstrakt fikrlashni o'rganmas ekan u maktabga tayyor emas abstrakt fikrlash esa faqat yetti yoshda paydo bo'ladi nima degani abstrakt fikrlash degan detalli fikrlash bor detalli xotira bor detalli fikrlash va detalli xotira masalan siz mana shuni kitob deysiz buni daftar deysiz buni flamaster deysiz buni ruchka deysiz buni telefon deysiz va bola mana shunaqa yod olish xususiyati olti yoshgacha judayam o'tayam kuchli bo'ladi mana shu yod olish xususiyati paydo bo'lganda ba'zan to'rt yarim yosh bolalarga harfni o'rgatib harfga harfni qo'shib tovushni o'rgatib va bu tovushlardan so'zlarni o'qishgacha olib borishadi ota onalar va bolam to'rt yarim yoshda o'qidi deb xursand bo'lishadi maktabga tayyor deb o'qituvchilarni oldiga borib bolani iqtidorini e'lon qilib maktabda qoldirishga e, imtihonlardan o'tkazishadi siz katta xatoga yo'l qo'ygan bo'lishingiz mumkin bola abstrakt ya'ni e, bir mavzuda shu mavzuga oid bilimlarni jamlab shu mavzuga oid fikrlardan xulosa yasashiga yasay olishiga e, fikrlash jarayoni yetib kelmaguncha maktabga berish kerak emas masalan bolangizga pomidor haqida fikrlashni e, tavsiya qiling bola nechta pomidor qillarini bilishini bu pomidorlar qayerda ishlatilishini bu pomidorlardan qanaqa e, mahsulotlar tayyorlanishini bu pomidorlarni hayotda qanaqa ishlatish mumkinligini va hokazo bilimlar asosida oxirida xulosa qilishni bola o'rgana olishi va o'z fikrlarida fikrlarni ichiga o'sha fikrlarni chaqira olishi kerak aytaylik bola ko'cha va xavf haqida o'rtoqlar va o'rtoqlarni orasidagi vaziyatlar haqida umumiy fikrlab umumiylikda xususiylik paydo qilish abstrakt fikrlay olish xususiyati paydo bo'lgandagina bu bilimni qayerda ishlataman bu matematikadan o'rganlar o'rganganlarimni qayerda ishlataman bu matematikadan o'rganganlarimni hayotda qaysi jabhada e, fikrlay olishim uchun bu bilimlar kerak degan xulosaga ki kelmas ekan siz bolani maktabda faqat yodlashga kirgizgan bo'lasiz bola juda ham yaxshi yodlaydi lekin undan xulosa chiqara olish qobiliyati rivojlanmay qoladi shuning uchun hurmatli ota onalar farzandlaringizni maktabga berishdan shoshmang farzandlaringizga har xil sovg'a berishingiz mumkin lekin hech qachon uni hayotidan o'g'irlab olingan bolalikni topib olib bolangizga sovg'a qila olmaysiz bolalik esa kelajakda depressiyaga tushmaslik uchun kerak bo'lgan bilimlar makoni hayotda og'ir vaziyatlardan chiqib ketish uchun bilimlar makoni bu bolalik hisoblanadi nima degani bola yoshligida o'ynashni zavqlanishni mazza qilishni rohatlanishni uxlab qolishni e, ichidagi zavq bilan odamlardan e, atrofidan e, bir zavqli dunyoga bolalarcha beg'ubor olamga kirishni o'rganadi o'yinchoqlar e, orqali mana shu bolani bolaligi kattalar dunyosiga ulanadi mana shu joyda bolani bolaligi kesib olib tashlansa bola erta qaritilsa endi o'sha erta qarish uni o'ttiz yoshida o'ttiz besh yoshida shunchalik ham bilinadiki u inson hayotda kimnidir yo'qotsa qanaqadir og'ir vaziyatga tushsa qandaydir bir stressli vaziyatlardan ishxonada korxonada kasbida oilasida og'ir stressli vaziyatlardan o'tsa ana shu joyda o'zini bolalarcha tutib dam ola olib yoki yaxshilikni ko'ra olib yoki bolalarcha beg'uborlarcha beg'uborlikcha orqaga tashlab o'ynab ketib yengib ketolmaydigan qarigan insonni saqlab qolishi mumkin shuning uchun bizni bolaligimiz kelajakdagi zavqlana oladigan insonni bilimlari saqlangan bir xonadonga o'xshaydi bu xonadonni xonalarni kamaytirib o'zini esa kulbaga aylantirmang bolani bolaligi muhtasham zavqlanadigan xonalari ko'p har xil dam olib beg'bor qunaydigan imkoniyatlari to'la bolaligini saqlab qolishiga imkon bering maktab bu bolangizni ulug'vorlikka yetaklaydigan yo'l u yo'lga to'kis bo'lib bola kirishi kerak